Yettinchi kvartal, uchinchi etaj, ikki xonani uch xona qilib qo'yilgan uyga kelganmiz, yangi uyga. Man sizlarga bitta обзор ni qilib beramiz. Narxi juda ham arzon. Спальный qismimizdan boshladik. Спальный qismimizdan qarang, hamma narsa yangi, chiroyli qilib qo'yganlar. Oppoq, qaranglar, mana o'ziga yarasha lustralar, konditsionerlar, hamma narsa yangi. Qismimiz zal qismimiz. Mana zal qismimizda go'zal, chiroyli qilib qo'yganlar. Кухня miz, кухня mizni balkonga chiqarib qo'yganlar. Balkonda hamma narsamiz yangi, упаковка. Bu aytganimdek, детский xonamiz. Детский xonamizni ham chiroyli qilib qo'yilgan, o'ziga mos lustralarni ilib qo'yganlar. Televizor qismimiz, hammom, tualetimiz раздельный, kir moshinalargacha, hatto yangi. Narximizga qaraganda, narximizni 72 ming degan, 71 mingga tushirib qo'ydik. Sunnati bor, aloqaga chiqinglar, egalari nomeri pastda.